Qadirli tamoshabinlar, assalomu alaykum. BBC O'zbek ko'rsatuvini boshlaymiz. BBC yangiliklari bilan men Luiza Skandari. Xalqaro tashkilot COVID tufayli Afg'oniston sog'liq tizimi falokat yoqasida turganligi haqida ogohlantirdi. Ayni vaqtda Amerikaning qator ayolotlarida virus tufayli karantin choralari qayta tiklanmoqda. Afg'on qizlarining o'qishi uchun joy kundirayotgan dehqon haqida lavha va ta'lim olgan qizlarning kelajakda erishayotgan maqomlari va bu boradagi hukumat qarori borasida mardumning fikrlari. Davlat va'daki o'zi bergan 30% sammiki bizga va'da qilgan, o'sha 30% bizni sammizni bersa. Xalqaro Qizil Xoch va Qizil Yarim Oy tashkiloti COVID-19 sababli Afg'oniston iqtisodi, sog'liq tizimi va ijtimoiy qo'llov sohasi falokat yoqasiga kelib qolgani haqida ogohlantirdi. Tashkilotga ko'ra, kasallikning tarqashi o'zining cho'qqisiga yaqinlashmoqda va bu vaziyat kelgusi bir necha hafta mobaynida davom etadi. Ular chiqargan bayonotda aytilishicha, testlarning keng o'tkazilmayotgani va sog'liq tizimidagi zaifliklar oqibatida mamlakatdagi COVID vaziyatining asl manzarasi noaniq qolmoqda. Afg'onistonda rasman hozirga qadar 35 mingga yaqin virusni yuqtirgan shaxs aniqlangan, vafot etganlar esa 1048 inson. Ayni vaqtda Jahon sog'liq tashkiloti dunyo bo'ylab koronavirus vaziyati yanada yomonlashishi haqida tashvish bildirdi. Amerikada qator ayolatlarda virus yana tarqay boshlagani uchun karantin choralari qayta kiritildi. Markaziy Osiyo davlatlarida ham COVID tarqash sur'atlari tezlashgan. Kaliforniyaning qayta ochilish rejasi ortga surilmoqda, chunki virus hali ham tez tarqalmoqda. Restoran, bar, muzeum va sinemalar barchasi yana yopildi. Kaliforniyada koronavirusdan 7 mingdan ortiq odam vafot etdi va yangi holatlar soni kuniga 8 mingga ko'tarildi. Eng ko'p ta'sirlangan Kaliforniyaning 30 shahrida yangi tadbir va cheklovlarning amalga oshishi tufayli sport klublari, kalisolar va oroyishkolar ham yopiladi. Virusning rekord darajada tarqalishi manzarasida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vaziyatni achinarli deya baholagan. Tashkilot xavfsiz masofani saqlash, uyda qolish va qo'llarni yuvish haqidagi chaqiriqlarni yana takrorlagan. If the basics aren't followed, agar asosiy qoidalarga rioya qilinmasa, bu pandemiya borgan sari yomonlashib boraveradi. Siyosatchilar, shu jumladan Amerika jamhur raisi virus jiddiy emas degan fikrni qo'llab-quvvatladilar. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti dunyo rahbarlari xatarlarni aniq aytib berishlari kerakligini aytmoqda. Mixed messages from rahbarlarning turli xil payomlari bu vaziyatga qarshi eng muhim sanalgan ishonchni yo'q qiladi. Bu misli ko'rinmagan paytlar. Latin Amerikasidagi kabi Markaziy Osiyodagi kasalxonalar kasallarga to'lib toshgan. Ushbu vaziyatdan chiqishning eng yaxshi strategiyalari juda yaxshi ma'lum, ammo hamma ularga rioya qilishlari kerak. Afrika qit'asiga COVID jahonning boshqa nuqtalariga qaraganda nisbatan kechroq yetib keldi va dastlab anchayin sust tarqaldi. Ammo hozirda virus tarqashi miqyosi kengayib ketdi. Afrikaning aholisi eng ko'p davlati Nigeriyada 30 ming kishi kasallikni yuqtirgan, 600 inson olamdan o'tgan. Nigeriyaning issiq iqlimida himoya vositalarini kiyish oson emas. Ammo bu yerda ham koronavirus holatlari ko'paymoqda va tibbiyot xodimlari ushbu uniformlarni so'nggi soatlargacha kiyishlari shart. Hozir biz Lagos o'quv yurti kasalxonasining tajrid bo'limidamiz. Koronavirusni yuqtirganlar shu yerda davolanadi. Doktor Akasi so'nggi 12 kunda uyiga bormagan. 75 yoshli bu kishi odatiy muolajalari payti hushidan ketgan. Keyin testlar uning koronani yuqtirganini tasdiqlagan. U hamon o'zini zaif his qiladi. Doktor bundan xavotirda. Kuchim qolmadi. U nazoratimizdagi eng og'ir kasallardan biri. Ketma-ket qudratga kelib ketayotgan hukumatlar sog'liqni saqlash tizimini yetarlicha dastaklamaganlikda ayblanadi.
shifokorlarga ko'ra COVID-19 sog'liq tizimiga misli ko'rilmagan bosim tashladi. Ammo virusga qarshi kurashga to'g'anoq bo'layotgan yana bir omil bor. Mardum va hukumat o'rtasidagi ishonchsizlik sabab ko'plar hamon COVID mavjudligiga ishonishmaydi. Mana bu videoda yakkalash markazi bo'mbo'shligi ko'rsatilgan. Ammo hukumat tasvirlarni chalg'ituvchi va noto'g'ri deb izohladi. Aksar nigeriyaliklar esa bu raddiyaga ishonishmaydi. Hajrat markazlari odamlar raqsga tushishdi, taomlanishdi, korona degan narsa yo'q. Buni yuqtirganlarni ko'rmadik. Agar korona Afrikada bo'lsa, ya'ni shu qadar yaqin joyda, meni bunga ishontirish uchun taxminan 30 kishi o'lishi lozim. Biz bilan gaplashganlar na mask taqishgan va na ijtimoiy masofa saqlashayotganda. Raqamlar o'sishda davom etar ekan, mazkur holat tashvishlidir. Sizlandanda BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Fransiya hukumati sog'liq tizimi xodimlariga COVID-ga qarshi kurashdagi qahramonliklari sababli deya maoshlarini oshirishga rozi bo'ldi. Bu boradagi bitim tibbiyot xodimlari kasaba uyushmasi va hukumat o'rtasida 7 hafta davom etgan muzokaralar va norozilik namoyishlaridan so'ng imzolandi. Har bir tibbiyot xodimi maoshi yiliga o'rtacha 2,5 ming dollarga oshadi. Birlashgan Arab Amirliklari fazoni o'rganish markazi Yapondagi orollarning biridan Mirrix sayyorasiga yo'llanishi rejalangan fazo kemasining uchirilishini ob-havo sharoiti tufayli kechiktirdi. Fazo kemasi bugun sayyora havo qatlamini o'rganish uchun Mirrix tomon 7 oylik safarga ketishi kutilgan edi. Malining Timbuktu shahri islomiy polisining sobiq rahbari ustidan bugun Hegdagi xalqaro jinoyat mahkamasida jarayon boshlanmoqda. Al-Hasan Oq Abdul Azizga nisbatan mamlakatda qariyb 10 yil ilgari yuz bergan mojaro davridagi urush jinoyatlari va insoniyatga qarshi jinoyatlarda ayblovlar qo'yilgan. Ertaga Javzjonda Afg'oniston Jamhur raisining sobiq birinchi muavini Abdul Rashid Do'stumga marshallik unvonini rasman taqdim etish marosimi rejalangan. General Do'stumga marshallik berilishi doktor Abdullo bilan erishilgan siyosiy bitimda qayd etilgan bo'lib, bu boradagi farmonga Jamhur rais G'ani imzo chekkandi. Javzjon marosimida kimlar ishtirok etadi? Fozil Ahmad yolg'iz bu masalani o'rgangan. Islomiy jinbish hizbi rahbari Abdurrashid Do'stumga marshallik unvoni taqdim etilishi marosimiga hukumatdan kim ishtirok etishi mumkin degan savollar shu necha kun jarayonida albatta ko'plab yangradi. Bu savollarga javob topish uchun Jamhur raisi, daftar raisi Shokir Korgar bilan aloqa qurib bu haqda so'radim. Korgar janoblari Jamhur rais qarori asosida bu yig'inda shaxsan o'zi ishtirok etishini aytdi. Korgar janoblari marshallik unvonini Javuzjon yig'inida o'qishini ham bildirdi. Marshallik berish marosimi nima uchun Kobulda o'tkazilmasligi haqida ham turli savollar o'rtaga tashlangan. Junbush hizbining o'rinbosari Mavlovi Abdullo Qarliqning BBC'ga aytishicha, avvalan bor bu amniyat bilan bog'liq hamda Do'stum janoblarining qarori asosida yig'in Shibirg'onda o'tkazilishiga qaror olingan. Bundan tashqari Qorliq janoblari bo'lib o'tishi rejalangan yig'inda milliy yarashuv kengashi boshlig'i Abdullo janoblari va boshqa bir qator davlat maqomlari ishtirok etishlarini ta'kidladi. Ma'lum bo'lishicha bir qancha xorijiy mehmonlar ham albattaki bu yig'inda da'vat etilgan. Qarib bir haftadan beri Javuzjon viloyat markazi Shibirg'on shahrida rasmiy marosim uchun qator tayyorgarliklar o'tkazilmoqda. Jumladan mahalliy ayollarning aynan shu marosimga bag'ishlab bayram tadbirlarini o'tkazganlari Afg'onistonning chekka hududlarida so'nggi vaqtlar kuzatilmagan holat desak ham xato emas. Human Rights Watch tashkiloti Afg'onistonda o'tkazgan tadqiqotiga ko'ra, maktabga qatnamaydigan qizlarning o'rta ta'lim olgan qizlarga nisbatan balog'at yoshiga yetmay turmushga berilishlari xavfi 3 barobarga ko'proq ekan. Mamlakatda 4 millionga yaqin yosh bola ta'limdan mosuvo va ularning aksarini qizlar tashkil etadi. Maktablar yetishmasligi jiddiy muammo, ammo bir kishi o'z qishlog'ida bu muammoni yechishga bel bog'lagan. Vakil Shoh butun umr davomida dehqonchilik bilan shug'ullangan.
Bu uning yagona tirikchilik manbai. Ammo joriy yil u yerining katta qismini qizlar maktabi qurish uchun berdi. Bir necha oy ichida uning dalasida qizil g'ishli yangi bino qad ko'tardi. Maktabdan mechiziver qaraydi, azakami verkoloji qolaman. Men tahsil ko'rmaganman, ammo yerimni maktab uchun xayriya qilish orzum edi. Shuning uchun berdim. Mana bu qizaloqlar ham qurilish bitishini sabrsizlik bilan kutishmoqda. Bu ular uchun maktabga borish orzulari ro'yobga chiqishini anglatadi. Ayni mintaqadagi 1.5 ming qiz bolaga birgina kichik maktab bor. Eng yaqin maktabga borish uchun 1 soat yayov yurish kerak. Shuning uchun ham aksariyat qizlar maktabni tashlab ketishadi. Men qizlar ta'lim olishlarini shifokor yoki doktor bo'lib yetishlarini istayman. Yillarki urushlardan vayron bo'lgan mamlakat uchun ta'lim tizimini qayta tiklash asosiy masalalardan biri. Ammo muammolar faqat maktab qurish bilan bitmaydi. Mamlakatning ba'zi hududlarida, xuddi Jalolobodda bo'lgani kabi, isyonkorlar qizlar maktablariga qarshi amaliyotlar olib borishadi. Idoriy fasod yana bir muammo. Maktablar qurilishi uchun deya beriladigan yordam pullari esa o'z joyiga yetib bormagan holatlar bor. Ma'lumotli omorhoyi ki dar vazorat ma'rif. Mening o'zim ta'lim sohasidagi mavjud raqamlarga ishonmayman. Bizda 18 mingdan ortiq maktab bor deyiladi. Ammo haqiqatan ham 18 mingmi? Undan ozmi yo ko'pmi? Yo 16000. Yo, ne bishtar aziz. Omma so'rovlariga ko'ra, maktabga bormaydigan afg'on bolalarining 60% qizlardir. Ta'lim olmagan qizlar voyaga yetmay turib, turmushga uzatilish xavfiga ham duch kelishadi. Shuning uchun ham hukumat ushbu maktab qurilishini qo'llab-quvvatlamoqda. Maktab kelasi yil ochilishiga umid bor. Ayni vaqtda Afg'oniston hukumati mamlakat bo'ylab har viloyatda voliylarga kamida bir ayol o'rinbosar tayinlanish haqidagi pechnihotni tasdiqlagan. Hozirda voliy o'rinbosarlari maqomlariga ayol kandidatlarni tanlash jarayoni boshlandi va Logar viloyatida allaqachon ayol voliy o'rinbosar tayinlangan. Bu pechnihotni Afg'oniston ayollar vazirligi ilgari surgan edi. Mardumning bu borada fikri qanday? Bu juda yaxshi tasmim deb o'ylaymiz, chunki demokratiyaga arzish beradi. Ayollardan erkaklardan masobiyona ularga haq huquqiga erishadi degan maqsadimiz. Bu juda yaxshi tasmim. Ayollarimiz mana o'qishli o'qiyaptilar, qizlar o'qiyapti. Chun hamma joylarga bo'lishiga bu juda yaxshi narsa bo'ladi. Meni nazarimga bu bas demokratiya ijtimoiy qaysi yaxshi bas emas, masalan, mas'uliyati kam, yo'q, imtiyozi ham shundoq, bu valini qo'lini tayiga ani raqamki voli desa bo'yat ma'uni voli ma'uni ijtimoiy voli shundoqina bir ijroat qilsa men nazarimga bo'yat shu davlat va'daki o'zi bergan 30% sammiki bizga va'da qilgan o'sha 30% bizni sammizni bersa va 34 volidan ayollardan necha nafar voli bo'yat besavoliyatlarga va 34 ma'uni volidan shundoq 30% nazarga olsalar va bundoq bilan biz qanoat qilamiz qona bilamiz. Bu tasmim eng bir o'sha tarixiy tasmim bo'ladi. Va xotiri buki uzun zamonlardan buyon ayollar yaxshi-yaxshi ishlarni qilib kelgan va ularni fikridan, ularni bilimidan, ularni donishidan yaxshi istifoda bo'lib kelgan. Yaxshi-yaxshi xushro ishlarni qilib kelgan bular. Biz ham hozirgi zamonda yoyinki kelajakka ularni fikridan istifoda qilishimiz kerak. Va xotiri buki ayollar o'sha jamoani eng bir katta bo'limini tashkil beradi. Bular uyda qolib, ularni ovozi o'chib, ularga zulm va jafo bo'lgandan ko'ra, birta yo bittagina nimoyandasi ularni viloyatlarda bo'lsa, o'shalarni sesi ham o'chib qolmaydi. O'shalarni haqida yaxshi-yaxshi ishlar ham bo'ladi. Ularni hamisha fikridan istifoda ham bo'ladi. Afg'onistonda ayollar mavqeyi va ularning rasmiy maqomlarga tayinlanishi haqida sizning fikringiz qanday? Bu borada BBC O'zbek Afg'onistonning YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali o'z mulohazalaringizni yuborishingiz mumkin. BBC yangiliklari o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, omon bo'linglar.